Men qo'rquvdaman. Yuzimni ko'rsatishdan ham qo'rqaman. Chunki ko'pchilik meni ayiblashi mumkin. Men faqatgina katta daromadli ish topmoqchi edim, xolos. Bir gazetada chetel kompaniyasi boshqa davlatda ishlash uchun ishchi yollayotgani haqidagi e'lonni o'qib qoldim. Bu e'lon meni qiziqtirib qo'ydi va firmaga barcha kerakli hujjatlarni topshirdim. Meni ishga qabul qilishdi. Ammo boshqa davlatda mening taqdirim umuman begonalar qo'lida qoldi. Ular pasportimni olib qo'yishdi. Meni sotib yuborganliklarini aytishdi. Shu tarzda qulga aylandim. Men uchun sarflangan pulni qaytarishim uchun ularga ishlab berishim kerak edi. Men qayerga qochishni bilmasdim. Men sarosimada edim. Bu dahshatli holatim faqatgina 2 yildan so'ng tasodifan qullikdan qochib ketganimdan keyin tugadi. Uyga qaytishimga huquqni muhofaza qilish organlari, nodavlat tashkilotlar va mamlakatimiz elchixonasi yordam berdi. Odam savdosi. Bu holat har birimizning hayotimizda ro'y berishi mumkin. Ayblamang. Ogoh bo'ling.